Hammaga salom. Va bu ferma qurishni ikkinchi qismi, ya'ni ferma qurish videomizning ikkinchi qismi. Bu videoda to'rt xil ferma quramiz. Oziq-ovqat ferma, ya'ni sabzi, kartoshka, boshqa shunaqa narsalar fermasi, или qovoq ferma, tarvuz ferma или kaktus ferma. Так, oddiy fermadan boshlaymiz, chunki u murakkab, oxiriga olib qo'yamiz. Shunchaki easy boshlanish uchun, просто osonroq boshlanish uchun qovoq fermadan tarvuz fermani qurishni ko'rsataman boshlaydi. Chunki ikkalasi ham bir-biriga даже juda o'xshash. Deyarli bir xil desa ham bo'ladi. Так, boshlanishiga mana shunaqa yer blokni qumni xullas 8 blok qilib buni olasizlar. 9 blok. Boradi. Buni o'tgan videoda ham aytganman. Agar ko'rmagan bo'lsangiz qo'yinglar. Chiqarib qo'yishni qarshi bo'lmayman. Ya, lekin bunaqa videoni chiqayotganimga asosiy sabab O'zbekistonda hali hech kim buni bunaqa fermalar telefonda qursa haqiqatan o'xshaydimi, yo'qmi? Hech kim bunaqa nimalar video qilmagan ekan. Hali hammasi ko'rdim, amerikaliklar или yanada faqat kompyuterda qilgan. Kompyuter, hammaning kompyuteri qilgan, O'zbekiston bu. Shuning uchun telefonda emin o'xshaydiganlarni ko'rsatyapman. Odamlar hamma telefonda o'xshaydi. Men aytaman, bu o'sha telefonda ishlaydigan modlarning ikkinchi qismi desa ham bo'ladi bu videoni. Tezroq qurish uchun, endi vaqt tezroq tuzlashish uchun, o'tayotganda turish uchun endi shunaqa gapiryapman. Xato qildim mana shu yerda. Mana shu yerda xato qildim. Sizlar shu xatoni qilmanglar. Chunki ikkinchi blokdan boshlaydi. Bir blok tashlab ketamiz rostdan. Endi bu yoqqa ham shunaqa qilamiz. Endi uchidan o'tsa yo'g'i, biz oddiy pistonni olamizda. Pistonni o'zbekchasini olmayman. Ya'ni agar topsam endi, topsam. Zehn uchun qo'shib qo'yib bo'lishi mumkin. Agar ovozim past bo'ladigan bo'lsa, demak shundan bo'ladi. Yaqinda tomog'im olib qo'ygan, shuning uchun ham video kam chiqayotgandim, lekin muhim chiqayotgan shorts bo'lsa ham. Nima yo'q qolding, nima kam video chiqarib qo'yding. Darslar ham bor orada. Tak, endi kerak bo'ladigan narsa ketmon. Ketmon oddiy yog'och ham bo'ladi. Ili qovoq bilan tarvuz urug'lari. O'sha. Aslida hammasini qilish shart emas, bunaqa dispenserlardan oldiragini qilsa bo'ladi. Просто endi kerak bo'lishi uchun qilyapman men. Bir tomonni, bir tomonni yig'ib. Menga просто ilg'or kerak narsa suyak kukuni. Suyak kukuni masalan bundan ham olish mumkin, verstакka qo'yib tozalab olib, agar bo'lmasa yog'och o'rnidan olish mumkin. Bu vaqtni shunaqa qilyapman. Keyinchalik unga upgrade o'tsalar sizda ketadi. Eng muhimi bu ferma o'zini quradi avtomatik. Ya'ni eng kerak narsa esdan chiqibdi. Eng kerak narsa esdan chiqibdi. Sandiq bilan variantlar. Bu любой fermada kerak bo'lgan narsa. Любой fermada. Upgrade ko'proq tursanglar endi. Просто o'zi ishlayotgan paytda o'ldirmay desam turib asabimga degan shunaqa qaram. Tak, nima kerakligini o'ylayaptilar. Shuni terib olsam endi. Nimaga buni o'zing Set the time to 505,000. Qilsa ko'p vaqt ketadi. Просто sizlar vaqtlar qimmatli bo'lgani uchun shunaqa qilyapman. Tak, tarvuz ferma, qovoq ferma bitta ikkitasi bittada ketdi, chunki buni bir tomoni tarvuz ferma, bu tomoni, bu tomoni qovoq ferma. Shuning uchun ikkalasini bittada yo'q qilib yubordim. Sizlarda vaqtlar qimmatli bo'lgani uchun alohida qilib o'tirmadim. Ikkinchisi sal yaxshirog'i kaktus ferma. Kaktus ferma nimaga kerak deysizlar endi XP olish mumkin tarvuz fermadan, kaktus fermadan adashib ketdim. Buning uchun kerak bo'lgan narsa. Просто yer tosh bo'lsa ham farqi yo'q uni. Просто endi men o'zimga qulay bo'yicha shuni oldim. Tak. Rails 2 xil. Endi bunaqa blok. Boya aytganimdek, любой fermada kelib bo'ladigan narsa. Bu ferma bo'lmaydi o'sha. Degan bo'ladi. Tak, eng qizig'i bu fermaga suv kerak emas. Menga fermaning eng yoqadigan tomoni. 2 6 qilasizlar uni. 2 3 4 5 6. 2 3 4 5 6. 2 3 4 5 6. Tak. Men mana shunaqa qo'yapman, o'zimga qulay bo'lgani uchun sizlar o'zingizga qulay bo'lgan usulda qo'yinglar. Ili boshlanishi uchun olishlar uchun shunaqa qilyapman. Har buni sal to'g'ri kerak bo'ladi orada. Tak, shunaqa qilib chiqasizlar. Faqat mana ikki qismini olib turib, nimaga boshida shunaqa qilmayin desanglar, chunki boshlanishi to'g'ri qurildimi bilib olish kerak. Chunki bundan tugatmasdan, ya'ni bir-biriga ulamasdan oxiri bilan boshini bilib bo'lmaydi endi. O'zing to'g'ri ayting-ku, boshida 6 6 qilding-ku o'zing deyishlar mumkin. Просто endi hamma adashishi mumkin. Men ham boshida adashim, adash. Xullas, hech kim mukammal emas-da. Hech kim mukammal qilib yaratilmagan. Shuning uchun men ham adashishim mumkin, men ham odamman. Даже robotlar ham adashishi mumkin. Turamiz endi. Oddiy varyantalisini olib turib yuraveramiz. Bu to'xtamay yurish kerak muhim. To'xtamay yursa bo'ldi. Все, ishlayapti demak. Tak, endi ustiga do'sa chiqarib qo'yamiz. Bu kema avtomatik ishlaydi o'zi. Bu yerda shashaqni. Endi AFG nima degan savollar tug'ishi mumkin hozir. Ko'plar AFG deb turinglar deydi, lekin AFGning o'zi nima aytmaydi shuni. Masalan, men ham ko'p eshitganman-da AFGlarda, lekin AFGning o'zi nima degani ma'nosini bilmayman. AFG просто endi bu bilmaganlar uchun negativlar endi kommentariyada yozib o'tirmanglar, просто bilmaganlar uchun aytib qo'yyapman faqat. Ya, dur emas. Xullas, mana shuni deyapti. To'g'ri, bu yoqqa emas, bu yoqqa shu emas. Tak. To'g'ri. Shu. Endi bu o'zi o'sadi, o'sgan paytda mana uriladida, o'zi avtomatik yo'q ketadi. Tushgan paytda u tortib oladi. Masalan, mana. Tashladim. O'zim har safar o'tgan paytda varenkaga tashlaydi. Varenkadan bu yoqqa keladi. Bu yerdan qochish qotib birlikda. Tushyapti shunaqa qilib o'zi. Просто to'xtab qolmasa bo'ldi eng muhimi. Tak, endi eng qiyini, ya'ni oddiy oziq-ovqat ferma bu avtomatik qilmadim buni, chunki avtomatik, ya'ni JTL bilan bo'ladigan faqat kompyuterda ishlaydi, chunki men uni 3 martalab qilib bo'lganman, ya'ni bundan oldingi videoda qayta-qayta qilib ko'rdim endi. To'g'ri ishlayaptim deb ularni. 3 marta qilib ko'rdim, umuman o'xshamadi. Nima uchun survivalda qilmaysizlar? Shuni deganlarga, odamlarga mana yana bitta javob. Endi buni yo'q qilmay desam bo'lmaydi. Endi mana shu payt yo'qolishi shart. Changing to clear weather. Tak, buning uchun kerak bo'lgan narsalar juda ham kam, lekin muhim. Asosiysi nima bittasi. Tak, 2 3 4 5. 5 ta qo'yishni maslahat beraman. Yeniga 4 ta blok. Bunaqasi 4 ta blok. Bitta tashkil etasizlar, bitta uchiga qo'yib. 3 qo'yasizlar, bu yerdan ham davom etasiz. Buni qancha olsa o'zlari shuncha qilasizlar. Просто har orasiga 4 ta bo'lib tashkil etsa bo'ldi, всё. His qilaman deb buni qilaman, lekin endi har yomonni ham bir har yaxshini ham uning tomoni bor deydi. Tak. Boshladim. Ustiga qo'shatmasini просто bosilib ketdi. Ilimdan ustun keyin yopib chiqinglar. Yopib chiqishdan oldin har bittasiga tekshirib chiqmasin. Chunki bu nimadir unumroq yerlarda. Suv yerda unumdorligi. Narsa ekishga yaroqli bo'lishi uchun. Narsa yo'q, просто hozir boshqa qilsam просто, ya'ni o'zlar keyin qancha shuncha qilasizlar, masalan, men 2 qat qilmasam ham bo'ldi, tushunarli bo'lishi uchun. Men o'zing boshdan video boshdan qilib ko'rmading, demaklar, просто men qo'yapman просто. Ko'p просто bergansan, ruscha gapirgansan, o'zbekcha gapir, nechtadan mumkin. Ну, mana video bo'layotgan paytda endi hamma hayajonlanadi. Agar hayajonlangan video olmaydi endi. Kontent uchun просто endi masalan, nimaga duosini demoqchiman. Taran chevar ekan, u ekan, shaharli ekan, boshqa ekan, battar ekan demanglar. Просто o'zimga qulay usulda. O'zim shunda erkin hisoblansam bo'ladi. Bu yerdan qo'shaymi? Set the time to 529,000. Minecraft o'yini yaxshi tomonlaridan bittasi bitta crossing bo'lishi mumkin. Ya'ni hammasi senga bor bo'lishi mumkin. Shunisi haqiqatan eng yuqori joylarda. Buni qolay o'sha esdan chiqmasin, nima gap ketdi? Bo'ldi. Endi hamma ham qiladi. Endi hech kim mukammal emas. Tekshirib ko'ramiz. Qancha bo'ldi? O'xshayapti hammasi. Chunki dispenserlar shuncha ishlaydi. Dispenserlar shu uchun kerak. Tak, dispenserlar olamiz endi. Bizga kerak bo'ladi yana nechta suv? 4 ta bo'lsa, 3 ta bo'lsa yetsa kerak ekan. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Süper. 2. 1, 2. Shunaqa sotilgan bo'lib turadi. 2. Endi kerak bo'ladigan narsa yana o'sha ketmon. Uchinchi joyga nima qilish uchun? O'shagan narsa bor, lekin boshdan park park boshqa hayvonlar endi niyat bo'lmagani uchun o'yinda ham qiyin. Qurbonlik. Endi kelgan narsa knopka, redstone uzaytirgich knopkani. Redstone uzaytirgichda hammasini rejaga qilsanglar, sizlar albatta o'xshaydi, hech kim o'xshamaydi demaydi. Просто rejaga qilganlardan keyin o'xshaydi. Redstone bu yoqqa o'tirib qo'ymasdan boshqa joyga qo'yamiz. Eshik ko'ramiz. Suv chiqishi kerak. Endi bu yoqqa nima esa ekiverasizlar endi bu yoqqa masalan. Tarvuz bo'lsa tarvuz qolmas. Bu nima? Bu nima? Bu nima? 2 qator olding nimaga 4 narsa olding mumkin. Просто 2 qismga bo'ldim degan. Shuni hisobga olishlar kerak. 2 qismga bo'lyapman. Nega miyasizlar deydi-yu endi. Ili Har kuni прямой эфир qilyapman. Kunda ikki kunda bir marta. Или qanaqa usulda qilay? Har kuni video chiqarib, montaj kamroq qilaymi yo montajda нормально qilib turib, anu kamroq video qilaymi? Masalan, haftada bir marta, ikki marta tez video chiqsa bo'lsin. Qaysi biri bo'lsin? 2 kunda bir marta yo har kuni video chiqqani yaxshimi yo montaj qilmasdan yo nima? Bu yoqni уже nima qilishsa bo'ladi endi. Ichiga bunday tushib olib, nima qilsa ham bo'ladi. Ketmon olib turib, qayerga tashlasa ham bo'ladi. Так, mana to'rt xil ferma o'zimda. Taroz qon fermasi o'zi bitta bo'ldi. AFGda turgani mana. AFG emas, bir tomondan boshqa qurgancha AFGda tursa ham bo'ladi. Так. Kaktus o'sishi judayam qiyin, shuning uchun